Blogerlarga вызов sifatida ketadi. Bo'lsa bo'lsa xalqimga bo'lsa, xalqim maza qilsin, akalar. Bunaqasi hali bo'lmagan. Bu issiq shunaqangi narxlarni oyog'ini urib sindiryapti narxlar. Voy dod, akajon, deb boryapti, akalar. Qaranglar, aytdi. Xo'p, 5 ta набор, 5 ta насадка li shu запчасть lar bilan chiqadigan shu mashhur легендарный, shu безрасходный deydimi, shu безрасходный perforatorimiz chiqadi. И bu yerda bonusiga o'sha bitta drelni qo'shib beraman har doimgidek. Xo'p, keyin bu yerda oltitagi регулировка li bolgarka и uyga ham olib qo'ysanglar bo'ladida, akalar, buni. Пила насадка si ham chiqadi, uyda mayda chuyda o'tin po'tin shu kerak narsalarni aralab turgani. Xo'p, akalar, bu videoyim ba'zi bir blogerlarga вызов sifatida ketadi. Xo'p, 850 000 so'm deyapman mana shu narsani, 100 dollarlik набор larni endi ko'raverib zerikib ketdik. 850 000 so'mga ham qani kimdir qilsin, xalq bir maza qilsin. Qani kim nima bera oladi? Mana shu videomni ko'rganlar, qani bir meni отметка qilib ketinglar, qani kim nima bera oladi 850 mingga? И bu narsani aytyapmanki, mendan arzonni topib berganga kartasiga 100 ming so'm tashlab beraman, akalar. Hali bunaqasi bo'lmagan. Ulgurib qolsanglar, ulgurib qoldinglar. Qani, давай. Ketdi bu yog'i.